bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulilloh assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh muhtaram azizlar alloh taolo sizu biz mo'min musulmon bandalariga dunyodagi barcha ne'matlarini hoziru nozir qilib qo'ydi mana shu ne'matlarni ichida hozirgi kunimizda sizu bizni og'irimizni yengil qilayotgan uzog'imizni yaqin qilayotgan avtoulovlarimiz ham alloh taoloni sizu bizga bergan ne'matlaridan biridir mana shu avtoulovlarimizni yo'lda ko'chalarda boshqarar ekanmiz albatta tartibga intizomga eng asosiysi islom odobiga amal qilishligimiz lozim bo'ladi chunki mo'min musulmon sifatida yon atroflarimizdagi mo'min birodarlarimizga yordam qo'lini cho'zishligimiz ularga aziyat bermasligimiz sizni bizni eng asosiy odoblarimizdan biridir chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zlarini hadisi muboraklarida marhamat qilib la la va ya'ni o'ziga ham va o'zgaga boshqa kishiga ham zarar berishlik yo'q dedilar demakki ko'cha ko'yda yurarekanmiz avtoulovlarimizni mingan holatda yurarkanmiz demakki svetoforni qizil chirog'i bo'ladimi yoki bir mo'minni haqqi bo'ladimi mana shularga rioya qilishligimiz lozim bo'ladi svetoforni qizil chirog'i bo'lgan paytida mo'min musulmon kishini haqiqiy odobi nima bo'ladi ana shu qizil chiroqda ozgina sabr ila to'xtab turmoqligi bo'ladi lekin afsuslanarli jihati shuki hozirgi kunimizda svetoforni mana shu qizil chirog'idan o'tib ketish holatlari juda judayam ko'plab uchrayapti mana shu holatda biz bir narsaga e'tibor berishligimiz lozimki biz qizil chiroqda o'tayotgan paytimizda ikkinchi tarafni haqqiga xiyonat qilayotganligimizni unutmasligimiz kerak ikkinchi jihati shuki mana shu holatda olloh ko'rsatmasinki birorta bir avtohalokat bo'ladimi yoki biror bir mo'min birodarimizni bir uh, joniga qasd qilishlik holati bo'ladigan bo'lsa albatta bu juda yam achinarli holat bo'ladi agarki mana shu qizil chiroqda o'tib ketayotgan paytimizda bir bo'min birodarimizni yoki biror bir insonni turtib yuborishimiz natijasida uni joniga qasd qilib qo'yadigan bo'lsak olloh asrasinki alloh taolo o'zini qur'oni karim oyatlarida marhamat qilib aytganki ya'ni sizlardan qaysi biringiz mo'min birodarini qasddan ya'ni o'ldiradigan bo'lsa demakki uni jazosi abadiy jahannamdir deb marhamat qilgan alloh asrasin hammamizni sbunaqangi narsalardanki o'shaning uchun bu ko'cha ku'yda yurganimizda svetoforni qizil chirog'i bo'ladimi yoki hukumat tomonidan belgilab qo'yilgan har xil qoidalar bo'ladimi qonunlar bo'ladimi mo'min banda sifatida mana shularga e'tiborli bo'lishligimiz va amal qilishligimiz lozim bo'ladi chunki alloh taolo har bir sizu bizga bergan ne'matlarini ertaga qiyomatda har birini so'rab olishligini ham mo'min banda sifatida biz unutmasligimiz kerak bo'ladi chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan sahoba ikromlar kelib so'rashdiki yo rasululloh haqiqiy هي مسلمون كم payg'ambar alayhissalom marhamat qildilarki al muslimu man min lisanihi va yadihi haqiqiy musulmon musulmon birodari uning tilidan ham qo'lidan ham ozor chekmaganidir dedilar demakki sizu biz ham alloh taologa iymon keltirib payg'ambar alayhissalomni o'zimizga payg'ambar deb bildikmi demak u zotni har bir sunnatlariga amal qilishligimiz alloh taoloni har bir ko'rsatmalariga chiroyli holatda amal qilishligimiz lozim bo'ladi mana shundagina biz haqiqiy payg'ambar alayhissalom marhamat qilgan haqiqiy musulmon deb e, inshaalloh e, atalamiz demakki alloh taolo sizu bizni mana shu ozginagina berilgan umrda o'zini barcha buyruqlariga amal qilishlikda payg'ambar alayhissalomni sunnatlariga ergashishlikda ta alloh taolo hammalarimizni o'zi bardavom aylasin assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh <laughs>